الرحمن رحيم الحمد لله الذي فرز علينا صيام شهر رمضان، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان. رمضان آيده رزق شركنا بزرقة فارز خلقان، الله تعالى جا حمد الله عليه gecəsi qaim olub duruşdukmu sünnətilən peyğəmbərimiz Muhammad Mustafa sallallahu alayhi və sallamğa salavat və salamlarımız olsun. Assalamu alaykum və rahmatullah və bərəkətu muhtəram əziz yurdşular, əziz qadirdandlar. Mana lug mubarək Ramazan ayı saya salıb durdu. Rahmat, mağfirət, təmizlanış ayda durmuş. alloh taolo bu oyda barchamizni ko'proq solih xayrli amallarni ibodatlarni e, mehr oqibat saxovat qilishimiz qarindoshlar e, bilan silay rahm qilish bir birlari bilan urushib qolganlar yarashish oyi hisoblanadi bu oyda ramazon oyida tutishlikni alloh taolo baqora surasining bir yuz sakson uchinchi oyatida aytadiki asta billahey iymon keltirganlar bizlardan oldingi ummatlarga farz qilingani kabi sizlarga ham ro'za tutishlik farz qilindi shoyatki taqvodor bo'lsangiz mana bu oyatda alloh taolo ey iymon keltirgan bandalar sizlarga ro'za tutishlik qachon ramazon oyi kelsa ro'za tutishlikni farz qildi bu oy juda ulug' oy bu o'n bir oyning sultoni bo'lgan alloh taolo xoslab bu oyni tanlagan bu oyga yetganlar bor yetmaganlar bor ulamolarimiz bu oyga yetishlikni so'rab duo qilganlar demak bu oyning ulug'ligi fazilati juda ulug' va ko'pdir ramazon fazilati alohida ro'za fazilati alohida ramazon oyini ulug'ligi bu oyda qilingan har bir amallarga savoblar ko'paytirib berilishi ya'ni boshqa oyda nafl ibodatni bu oyda nafl qilsa farz qilganning e, savobini beradi bu ramazon oyida bitta farzni bajarsa ana yetmishta farzni bajarganni savobini berar ekan ya'ni bu oyda biz g'animat bilab unumli foydalanib ko'proq xayrli savobli ishlar ibodatlarni solih amallarni qilib qolishimiz kerak chunki bu oyda savob ko'paytirib beriladigan oy bo'lganligi uchun ko'pchilik bu oyda masalan zakotlarni beradi chunki savob ko'paytirilib beriladi bu oyda yetim miskin boquvchisini yo'qotgan kambag'allarga ko'proq yordam qilinadi chunki bu oyda savob ko'paytirib beriladi chunki payg'ambarimiz alayhilot vassallam ramazon kelishligi bilan sahovatlari e, kuchayib ketar ekan saxovatlarni ko'proq qilar ekan bu oyda g'animat bilishimizni e, hadis o'qilsida fazilatlardan biri abu hurayradan roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadiki alloh taolo odam bolasining hamma amali o'zi uchun ro'za men uchun va uning mukofotini o'zim beraman dedi ro'za saqlovchidir ro'za ro'zadorni yomon ishlardan gunohlardan axloqsizliklardan saqlashlik saqlashlik bilan birga eng muhimi do'zaxdan saqlovchi narsadir har bir amal niyatga bog'liq hisoblanadi mo'min musulmonning niyati amalidan yaxshiroq mo'min musulmon niyatini to'g'irlasa alloh taolo uning qiladigan amalini to'g'irlab qo'yadi mana ro'zani avvalo niyat qilishlikda e, iymon bilan savob umidida olloh uchun tutiladi agar boshqa narsa uchun tutsa boshqa narsa uchun balkim ba'zilari bir ramazon oyi keldi hamma tutyapti bir tutib ko'raylik desa shunig uchun o'tadi yoki ba'zilari juda semirib ketdik ro'za tutsak bir o'n kuna ozarmiz deb oh ozish uchun tutsa bu ozish uchun tutgan bo'ladi olloh uchun bo'lmagani uchun unga savob va'da qilingan narsalar yo'q hisoblanadi siz aytgandek demak ro'za tutuvchi payg'ambarimiz alayhil vasallam hadislarida keladi ana kimki ramazon ro'zasini билан савоб умидида аллоҳ аллоҳ учун тутса барча гуноҳлари кечирилади dedi демак аллоҳ таоло рўзани савобини ўзим бераман деганлигидан бу ulug' ибодат ulug' narsa ekani ma'lum bo'ladi chunki buning savobini o'zim beraman dedi buning savobini biz bandalari qanday mukofotni qanday ekan biz bilmaymiz buning o'zi gunohlarin kechirilishi degani allohning fazlikai men uchun tutgan insonni u jannatga kirgizaman degan va'dasi ham yotadi orqasida demak ro'zador inson alloh taolo mana hadisi qudsiy haligi aytayotgan hadisimda ro'zador bo'lsa mana fahsh gaplarni yomon so'zlarni gapirmasin baqir chaqir qilmasin deydi agar birortasi bilan urushmoqchi yoki so'kishmoqchi bo'lsa men ro'zadorman desin deydi demak muhammadning joni qo'lida bo'lgan zotga qasamki ro'zador og'zining hidi ollohning nazdida mushka ambani hididan ham xu'shbo'yroqdir yaxshiroqdir deydi ana ro'za tutuvchining og'zidan keladigan hid allohning nazdida mushka ambardan yaxshiroq bu ham yana ramazon ro'zasining e, fazilati ulug' ekanini ko'rsatadi payg'ambarimiz alayhisalot vasallam aytadilar ro'zadorga ikkita xursandchilik bor dedi biri iftorlik qilgan vaqtidagi xursandchilik ikkinchisi robbisiga muloqot bo'lganda robbisiga yo'liqqan vaqtidagi tutgan ro'zasi bilan xursand bo'lgay mana ramazon ro'zasining ulug'ligi buyukligi ro'za tutuvchilar alloh taolo bilan muloqot qilishligini xursand bo'lgay demak ramazon oyi bu poklanish oyi bu ramazon oyi boyagi baqara surasining bir yuz sakson uchinchi oyati oxirid laallakum tattaqun shoyatki taqvodor bo'lsangizlar degani shoyatga degani arab tilida albatta albatta taqvodor bo'lasizlar degan ya'ni ramazon ro'zasini tutishlik bilan bizni taqvo qilib qo'yadi ya'ni taqvodor qilishligi biz boshqa amallarga riyo aralashishi mumkin boshqa amallarda ha bu taqort olyapti namoz o'qiydi o'qiydigan bu zakot beryapti bu ehson qilyapti deydi odamlar lekin ro'zani hech kim ko'rmaydi tom saharlikda hech kim ko'rmagan vaqtda yeydi og'zini yopadi kunduzi yutgan ham bir yutmagan ham bir birga yuraveradi agar kunduzi taqvodor bo'lishliga sabab kunduzi hech kim ko'rmay tursa ham yeb ichib olishi mumkinu hech kim ko'rmaydi bu olloh ko'rib turibdi doimo ana ro'zador inson ollohni eslaydi ollohni eslagandan keyin ro'za tutuvchi faqat yeb ichishdan uni buzuvchi narsalardan tiyilish emas ekan ya'ni mana e, tillarini yomon so'zlardan g'iybatlardan chag'imchilik birovnin obro'sini to'kishlikdan ham saqlash kerak bo'ladi demak ro'za tutayotgan ro'zasi insonni e, axloq odobini sayqallashga bir oy o'rgatar ekan va bu sabr oyi sabr qiladi va shu bir oy o'zini agar doimo yomon so'z gapirib yuradigan bo'lsa o'zini tutib men ro'zadorman yomon gapirib qo'ysam ro'zam savobi kamayib qoladi yomonsa ro'zam uh, habata bo'lib qoladi deb harakat qilib bir oy o'zini to'g'ri yo'lga to'g'ri gapirishga birovni g'iybat qilmaslikka harakat qiladi va shu bir oydan keyingi ramazon tugagandan keyin ham shu holatda ketish kerak bo'ladi payg'ambarimiz alayhisalotu vassallam aytadi bu ramazon oyining ulug'ligi hadis keladi qarang kimki ramazon oyi kirishligiga xursand bo'lsa shod bo'lsa uning jasadini do'zaxga harom qilaman degan bu ham ramazon oyinin ulug'li buyuk ekanligiga dalolat qiladi ramazon oyi kelishiga xursand bo'lib shod bo'lgan odamga do'zaxga dozaq, sizni do'zaxga kirishingizni harom qilib qo'ysa chunki payg'ambarimiz hadislarida yana keladi ramazon oyiga kirishligi bilan jannat eshiklari ochiladi do'zax eshiklari yopiladi do'zax eshiklarini bittasi ochilmas jannat eshiklari hammasi ochiq bo'ladi bittasi yopilmas osmon eshiklari ochiladi o'z boshincha shaytonlar kishanlanadi bu ham mana ramazonni ulug'ligidan ulu bir dalolat qiladi osmon eshiklari ochiladi rahmat farishtalari tushadi rahmat farishtalari ana sizning qilayotgan <laughs> amalingizni savoblarini ko'paytirib allohni sizning haqingizi gunohlarini kechirishini so'raydi